Odam xotirjamlikka erishish uchun eng avvalo atrofdan o'zini chiqarib olish kerak. Ya'ni o'zligini o'zi bilan olib yurish kerak. Bunda xuddi osmondagi yolg'iz burgut kabi qanot qoqib uchmoq kerak. Qanotlari uzun va keng ochilgan. Atrofda faqat siz, boshqa hech kim yo'q. Hammani siz kuzatasiz. Xotirjam, erkin, yolg'iz. Ichki xotirjamlikning garovi. Asabiylashmaslik uchun iloji boricha ko'proq sukunat saqlash kerak. Yaxshi. Sukunat ichki xotirjamlikning garovi. Iloji boricha odam sukunat saqlash kerak. Tibet monaxlari uzoq vaqt sukunat saqlaganlari sababli uzoq umr ko'rishar ekan. Nimaga? Va ular shunchaki. O'shandagina ular uzoq umr ko'rishda davom etarkan. Ichki xotirjamlik barcha tana a'zolaringizni muvozanatga keltiradi, asablaringizni tinchlantiradi. O'shaning uchun nima haqida o'qiyapsan? Psixologiya haqida, jimlik haqida, sukunat haqida, asabiylashmaslik haqida. Murto, asabiy bo'lib qopsan. Bilasanmi? Tibetda monarxlar asabiylashmaganliklari uchun uzoq umr ko'rishgan. Bora. Ya, monarx ketchupi, ona yerimizning pomidorlaridan. O'xshash degani haqiqiy degani emas. Haqiqiy Grand Mus qaymog'ini Imkon Plusdan tanlang. Shahzodaga sevgi sorqsammikin? Ha, unga sevishimni aytaman. Lekin qanday qilib? Nega ayta olmayman? Albatta aytaman. Yaxshi, SMS yozaman. Bilasizmi, men sizni yaxshi ko'raman. Siz meni yoqimli qo'yon jam. Jo'natayman, jo'natmayman. Jo'natsammikin? Yo'q, jo'nata olmayman. Jo'natayman-ku. Sherzod. Xitoy faylasufining aytishiga qaraganda, inson tanasi oziqlanib turish kerak ekan. Inson tanasi oziqaga muhtoj ekan. Bilim olish kerakmi? Yo'q. Ovqatlanish kerak. Tushlik qilamizmi? Qilamiz. Sevroq tur, hozir yetib olaman. Yur. Nima qilib qo'ydim-a? Endi nimadir qilib borib Shahzodani qo'lidan telefonni olib SMS o'chirish kerak. Ketdim. O'zim olaman. SMS o'chiraman. Shahzodaxon, salom. Salom Sherzod. Yaxshimisiz? Ha. Ishlayotgandingizmi? Telefoningizdan foydalansam maylimi? Ishxonaning telefoni bor-ku. Ishxonaniki. U ishlamayapti ekan. Shunga so'ragandim. Oling. Bering, ochib beraman. Rahmat. Alo? O'rto? Yaxshimisan? Eshitmayaptimi? Hozir. Telefon bo'lyapti sizga. Men bora qolay. Alo? Shu SMS'ni ochishidan oldin bir yo'l topib o'chirishim kerak. Sherzod, Sherzod, nimaga ham shu SMS yozasan? Yo'lini topishim kerak. Jonimga deydi hammasi.
ishlab ham bo'lmaydi bu yerda. Uf. Ha, nima bo'ldi? Marjonani aytaman-da. Hmm. Chiqish olmayapmiz. O'zicha burunlar osmonda. Sho'rdanak. Bir maslahat beraymi? Xo'sh. Siz u bilan bor-ku, qaytadan tanishingiz kerak. Nima? Qaytadan? Ha. Nega? Qanaqasiga? Endi nima desam bo'ladi? Shu paytgacha bo'lgan barcha urush, mana bu ginalar bor-ku, o'shalarni hammasini unutish kerak-da. Hmm. Hattoki ismlaringizni unutib, qaytadan tanishish kerak. Yordam beradimi? Albatta. Hind kinolarida ko'rganman. Qayerda? Hind kinolarida. Shunday bosh qahramon ko'chaga chiqadi-da, qo'lini ko'ksiga qo'yib, hammasi yaxshi, hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi deydi. Hammasi yaxshi? Ha? Anaki, hammasi yaxshi bo'ladi-da. Hammasi yaxshi bo'ladimi? Bo'ladi. Siz men aytgan ishni qiling, hammasi yaxshi bo'ladi. Ha. Rahmat. Arziydi. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bilasizmi, Marjona? Xo'sh. Avvalambor, odam yaxshilik olish uchun birinchi bo'lib o'zi yaxshilik qilishi kerak. To'g'ri. Kitobda shunaqa yozib qo'yibdi. Qarang, odam xuddi quyosh kabi nur tarqatish kerak. Qolganlari o'sha nurda isigandan so'ng sizga javoban nur tarqatishadi. Bilasizmi? To'g'ri. Shunday ekan, siz bugun juda ham ochilib ketgansiz. Rahmat. Nafaqat bugun, siz har doim go'zalsiz. Rahmat. Haligi ha. Savobdir. Jilg'aga soy deb aytsang sen. Yoki xunuk qizga oy deb aytsang sen. Tushunmadim, nima dedingiz? Siz hozir bu gapingiz bilan xuniksan demoqchimisiz? Yo'q, yodimga boshqa she'r kelmadi. Shunga kitobingizni o'qing, efirga kech qoldim. Go'zalsiz, go'zal. Qalbingizga ishonchni olib kelar fodisa dosi. Bilasizmi, Marjona? Men bitta narsani yaxshilab o'ylab chiqdim-da. Nimani? Keling, hammasini boshqatdan boshlaymiz. Qanaqasiga? Mana masalan, bir-birimizni xuddi avvaldan tanimagandek, xuddi bir-birimizni hech qachon ko'rmagandek boshqatdan tanishaylik. Ha, xo'p. Bo'ladimi? Mayli. Salom, mening ismim Ruslan. Marjona. Marjona. Bilasizmi, Marjona? Meni ham bitta Marjona degan tanishim bor edi. O'sha qizga ismingiz o'xshashib ketar ekan. Ishqilib ismingiz o'xshasin-u xarakteringiz o'xshamasin-da. Xo'sh. U qiz qanaqa edi? Ha, endi qiz, bilasizmi? Juda ham qo'pol. Burni osmonda, tannos, har doim o'zini o'ylaydigan, o'zidan boshqani ko'rolmaydigan. O'xshashlik jihatlarimiz bor ekan. O'zi marjonalar bir xil bo'ladi. Yo'q-e? Ha. Shu desangiz, meni ham bir Ruslan degan tanishim bor edi. Xo'sh. Lekin u dom pishana. Landovur, lapashang, surbet. Bir og'iz gapni iplab gapira olmaydigan, og'zidagi oshni ham oldirib o'tiradigan bitta duvdir. Yo'q-e? Hey, taqdirni hazilni qarang. Bir-birimizga umuman o'xshamas ekanmiz. O'zi Ruslanlar bir-biriga o'xshamaydigan bo'ladi-da. Qarang, biz ikkalamiz ikkita dunyo ekanmiz. Men umuman boshqachaman. Bilasizmi, Ruslan?
sizga bitta maslahat beraman. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Qachondir hayotingizda Marjon ismli qiz uchrab qolsa, imkon qadar uni ehtiyot qilishingizni tavsiya qilardim. Xo'p. Chunki Marjonalarning uylarida sovchilar qalashib yotadi. Qalashib ehtiyot qiling. Yana uni ham Londonga uchirib yubormang. Aa, kechirasiz. Ruslan degan tanishimda shunday bo'lgandi. Ha, shunaqa deng. Menimcha u sovchilar sizdan qutila olmay o'tirgan bo'lsa kerak. Juda kulgili. Efirni boshlaylik. Ha, yaxshi fikr. Men boshlayman, siz davom ettirasiz. Qarangki, o'xshashlikni qarang. Ana u Marjona degan tanishmam sizga o'xshab shunaqa edi. Bir xil ekan sizlar. Yaxshi. Boshlaymiz, tayyormisiz? Tayyorman. Assalomu alaykum, xayrli kun barchangizga. Sizlar bilan Vodiy sadosi radiosi va sevimli boshlovchilaringiz Marjona Mirzaliyeva. Assalomu alaykum, sizlar bilan Salom FM eshitirishi va men Ruslan Islomov. Demak, birinchi abonentimiz bilan bog'lanamiz. Erta tongdan mayin shaboda ko'tarar kayfiyatingiz, hamma fasl har qanday havoda siz bilan vodiy sadosi. Ruslan, sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Xo'sh, Lola o'zi qanaqa qiz edi? Lola, bilasizmi, Lola biroz qo'rs, ozgina qo'pol, biroz to'lachadan kelgan. Hattoki ikki marta menga tarsaki tushirgan. Ovqat qilsa ham boshqacha qilardi. Hattoki bir kuni to'rt qilib kelganda ichiga qalampir qo'shib pishirib kelgan. O'zi ko'nglingiz bormidi? Ha? Inson. Biron bir insonni yaxshi ko'rsa, uni yutuqlariga qarab emas, balki kamchiliklarini qabul qilib yaxshi ko'radi. Kichkina shahzodani o'qiganmisiz? Yo'q. Ana shu kichkina shahzoda butun dunyoni gullari tursa ham, u baribir o'zini kichkinagina tikanli atir guliga oshiqaveradi. Siz o'sha kitobni o'qib chiqing bir. Mayli, meni hozir vaqtim yo'q edi. Keyin gaplashamiz. Zebo. Bilasizmi, Ruslan? Siz ham xuniksiz. Rahmat eslatganingiz uchun. Mayli. Shahzodaxon, qalaysiz? Ha, Sherzod, keling. Ba'zi hujjatlarni ko'rib berishingiz kerakda, kamchiliklar bor ekan. Qanaqa hujjatlar? Hujjatlar haligi bor-u, haligi o'zim bergan. Voy, esimiz keldi. Yo'q, ochmay uni, otish kerak. Nima qilganingiz bu? Assalomu alaykum. Bilasizmi, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Haligi telefonimni shu yerga qoldirib ketmaganmidim, mamadam? Tushib ketdi. Qayerga tushib ketdi? U ayoqqa. Hozir olib keberaman. Qanday qilib? Qani qasiga? Mana. Yiqilibdi-da. Tushib ketdi. Men ketdim. Qani qilib? Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Tinglaganda jaranglaydi qalbing ovozi. Vodiy sadosi. Vodiy sadosi. Qalays. Yaxshimisiz? Zir. Öz qalays. Yaxshi. Ha. Haligi Ruslan bilan efiringlar qanaqa bo'ldi? Yomon. Juda yomon. Men hech o'ylamagandim bitta odamni qayta-qayta yomon ko'rish mumkinligini. Buchi xuddi yomg'irdan qochib do'lga tutilganga o'xshaydi. Qayin, qayin. Yaxshi bo'lmabdi, yaxshi bo'lmabdi. Ha, mayli.
qizim, qo'lingizni ko'ksingizga qo'yingda. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi deng. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ha, mayli, mayli. Ishimni qilaman. O, Marjona, yaxshimisiz? Qarang, hozir tanishgan edik siz bilan. Xalqimizda bir gap bor-u, bir ko'rgan tanish, ikki ko'rgan bilish, uch ko'rgan ketish. To'g'ri. Ismingiz nima edi sizni? Ruslanmi deb biram eslab qolish qiyin. Ruslan, Ruslan. Agar nobodo vaqtingiz bo'lsa yuring tushlikka. Yo, rahmat. Tushlik qilib oldim. Ko'rinib turibdi o'zi, ko'rinishingizdan qanaqa tushlik qilganingiz. Har holda lolachalikmas. Xayr. Yaxshi boring. Ey, o'zicha asror, yoningizdan bekorga ketmagansiz. Ilon. Lolalar. Lolalar. Salom, Ruslan. Salom. Sizga achiq taom olib kelgandim. Adashmasam, sizga shunisi yoqadi. Mengami? Nahoy. Sal açıq ekan. Lolani tortida açıq emas-u? Nuqa açıq ekan. Lekin buni sizni qo'yingiz uchun yeb ko'ryapman. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Ketavering. Asror Jumayev, kitob o'qib qopsiz. Bilasizmi, Shahzodaxon? Statistika ma'lumotlariga qaraganda, dunyoning 50% ayollari g'ibatlashar ekan. Qolgan 50% esa g'ibat qilmaslik uchun bir ish bilan band bo'lar ekan. Bilasizmi bu qanaqa ish? Yo'q, qanaqa ish? Ko'rdingizmi? Siz g'ibat qiladigan ayollardansiz. Oddiy psixologiya. Qarang. Mana bugun olim bo'laman deb qayta-qayta kitob o'qigan inson albatta niyatiga yetadi. Shahzodaxon chaqirtirganmidingiz? Keling, chaqirtirgandim. Keldim. Bilasizmi, Sherzod? Men sizdan kutmagandim. Bu nima qilganingiz? Chidir beraman. Men sizni eng yaxshi, eng intizomli xodimlarimdan deb bilardim. Men chidir berishga harakat qildim. Ana u atay qilmadim, ketib qoldi. Nima qilganingiz bu? Bir haftadan beri kompyuterimdagi internetni sozlamaysiz. Kompyuter? Buni sozlaymiz-da. Bu axir men ishim. Tezda qilib beraman. Faqat shunday chiqib keling. Faqat siz ishingiz bilan shug'ullanaman. Bugunoq. Albatta. Hoziroq sozlab berasiz. Xo'p bo'ladi. Hozir kelaman. Uzr. 1796 siz raqamingizmi? Yo'q. Meni raqamim 1795. Ha. 1795. Rahmat. 1795. Xayriyat, bu raqam uniki emas ekan. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Bilasanmi? Uni kompyuteri buzilgan ekan. Bundan ortiq xursandchilik bo'lmaydi. Menga qara, sen kitobingni o'qi. Men Bilasanmi? Nimani? Odam har qanday vaziyatda
ichki xotirjamligini saqlay bilish kerak. Ey, ichki xotirjamlikni qo'yib tur. Men xursandman, uni kompyuteri buzilgan ekan. Odam ichki xotirjamligini saqlay bilsa, uzoq umr ko'rar ekan. Alo? Alo. Kim bu? Men Yoqimtoy Quyonchangman. Ko'rdi bahorni. Shunda qalbim tanidi yorni. Quchoq-quchoq gullar tergani. Va keltirib senga bergani. Kechagidagi havon esimda. Qarsoniyat qaron esimda. Shundan beri dilimda otdi. Shundan beri dilimda otdi. Ey gullagan yoshlikda. Shahboz aka? Yo'q. Rahmatilla aka. Yo'q. Javohir aka? Yo'q. Voy, kimsiz? Men Sherzod. O'zingiz kimsiz? Nilufar. Nilufar? Salom, Sherzod. Salom. Kim bu? Nilufar. Sherigiz bor ekan, nima qilardingiz? Meni chaqirib. Yo'q. Yaxshi qoling. Bu ahmoq. Shahzoda. Shahzoda. Axir mana kechupimiz azaldan tayyorlanamiz degining pomidoridan. O'xshash degani haqiqiy degani emas. Haqiqiy Grand Muz qaymog'ini Imkon Plus'dan tanlang.